muhabbat sunovlardan keyin ko'rmadim. 20 yil. Shunaqa. Sizni ko'rgan yigit albatta o'rnidan turib ketadi-da, pastga joy. Studiyamizga taklif etsak. Uy che, seryozno shto li? Krasavitsa. Hozir ham tanishadi, ko'chalarda yonimga kelib so'rashadi. Lombardni biz o'zimiz necha marta misolchi intervyuga chaqirishga harakat qildik, lekin rozi bo'lmagan edi bizga. 10 yildan beri hech kimga intervyu bermayotgan Lobar Polvonova studiyamizda mehmon bo'ladi. O'tkazib yubormang. Barcha-barchaga xayrli oqshom, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'ling. Samandaraga juda ko'p kinofilmlar, seriallarda suratga tushgansiz, lekin bir film siz uchun o'zgacha bir qadrga ega. Bu albatta Muhabbat sinovlari filmi. Shu to'g'risida gapirmoqchi. Biz bu filmda ancha sinalganmiz. Sinovdan o'tganmiz deng. Investitsiya muhim. Salom. Meni ismimda ajralmas qismda. Mening otim Ali. Uylangani yo'q hali. Qimmat bahoga. Hali ehtimoriga qarshi yoningizdagi qiz ismlari Maftunaxon. Uchinchisi moliyaviy. Mana shu bozorlarga sarflangan. Bundan avval Rustam aka juda ko'p video kliplarda bizni aktyor sifatida ko'p sinab ko'rdilar va baribir sani bir kunda kinoga olamanda deb aytardilar doim. Ma'murlar bilan birga o'qib yurgan paytimiz, talabalik paytlarimiz. Toshkent davlat san'at institutiga kelib, eng yaxshi mahoratli boshlashimni qaragan. Aktyor kerak deb sizni topganlar. Kerak degan, endi u paytda Samandar akam ko'zga tushgan, ko'ringan ajoyib aktyorlardan, xonanda edilar. Rustamda aktyorlarga motivatsiya berish qobiliyati bor-da. O'shaning uchun bolalarni hammasiga shunaqa motivatsiya berganlarda. Hozir endi Ilmira opa bilan biz yonma-yon birga o'tirib qoldik-ku, hozir siz film to'g'risida gapiring. Mana o'zi eng birinchi filmim ham Ilmira opa bilan birga boshlangan. Bu endi undan avvalgi Sobir aka olgan, Nazar Muhammedov olgan filmida 99-yildagi Chayongul filmi. Undan keyin Muhabbat sinov Rustam aka endi filmda baribir keyin film boshladi. Avval klip Usmonovga qisqa metrajlardan boshlab, keyin katta metrajli filmga o'tdi. Yo, klipdan keyin taklif bo'ldi-da. Oylasam vujudim Menga ikkinchi rejissyorlik taklifi bo'ldi. Keyin bolalarni qidirib, o'zlari aytdi, falonchi bola bor, pistonchi bola bor, rahmatli Shuhrat Nuraliyev bor edi, Jafar bor edi, Azamat Iraliyev bor edi. Qolaversa, bosh rolda kim edi? Bosh rolda Samandar va Lobar Polvonova. Lobar Polvonova. Lobar Polvonova Ruxshona obrazi. 10-15 yildan beri hech kimga intervyu bermayapti. Qolaversa, efirda ham ko'rinmagan, lekin bugun bizda eksklyuziv e'tiborimizni monitorga qaratsak. Muhabbat sinovlari filmiga kirib kelishim, uchilishning 4-chi kursini bitirish vaqtimizda bizaga konsert tashkil etilgan. Konsert ko'rib o'tirgan vaqtimda Rustam aka Sagdiyev, shu film rejissyori ham kelgan ekanlar, chaqirib so'raganlar mendan, shu suratga tushish istagingiz bormi? Men endi kuzatuvchanman-da, o'shandan aktrisa, aktyorlik qizni qidirib yurardim-da. Bitta qiz shundoq qarab tikilib o'tirdi, ko'zini uzmayapti. Balki u sahnada bo'layotgan narsani ko'rmayotgandir ham, lekin mana shu o'zining dunyosi uni qamrab olgani ko'zidan ma'lumda, kuzatib o'tiribdi. O'sha kino olaman deb joylar qidirib yurgan. Keyin siz kinoda hech o'zingizni tasavvur qilib ko'rganmisiz dedim. Yo'q, qiziqasizmi desam, meni olishmaydi, men rassomman-ku dedi. Keyin bir sinab ko'ramiz dedim. Boshqa hech kimni sinamadim, chunki mana shu meni miyamda qotdi. Samandarni oldiga shunday qo'ygandi, men tasavvurimda shakllandi-da endi. Albatta u qiz tayyorladik, ana qildik. Endi mana ham birinchi filmim. Sanat institutidan qidirmaganman, lekin baribir shu qizni olganimdan achinmayman. Lobar o'ziga talabchan, men o'ylaymanki o'sha paytdagi meni tajribamdan kelib chiqib uni oldiga qo'ygan vazifalarimni o'shanga yarasha qilib bergan. Xursand bo'lganman, chunki ko'p qizlar yoshligidan mashhur bo'lishni yoki o'zini masalan televizorda ko'rishni orzu qiladi. 20 yoshda bo'lganman, uchilishida выставка ko'rgazma bo'lgan, ko'rgazmaga o'z ishlarim bilan qatnashib birinchi o'rni olib institutga imtihonsiz qabul qilinganman. O'sha vaqtida ham kinoga tanlab olishgan. Tasvirga olish maydonchasida ilk marotaba Lobar Polvonova bilan uchrashgan onlarni eslaysizmi?
Lobar Polvonova bilan 20 yil oldingi narsani so'rayapsiz. Eslayman. Tasvirga olish endi qaysi joydan, qaysi epizoddan boshlanganligini eslamayman. Lobar Polvonova bilan birinchi tanishganimni eslayman. Birinchi marta tanishganim bu Turkiston yozgi saroyida edi. Shu qiz bilan o'ynaymizmi? Sen mana shu qiz bilan o'ynaysan. Yoqdimi? Mana shu qizni yaxshi ko'ra olasanmi dedilar. Ha, uje yaxshi ko'rdim aka deganman. Sen o unda yaxshi deganlarda. Shunaqa. Siz 20 yil avval dedingiz, ammo Lobar Polvonova siz bilan bo'lgan uchrashuvni yaxshi eslaydi. Keling gaplarga quloq tutsak. Birinchi syomka kunimiz eslayman aeroportda bo'lgan va meni kutib olishi oyim, ukam. O'sha kuni men uchun juda ham qiyin bo'lgan, chunki odam juda ham ko'p bo'lgan va men shu yugurib kelib oyjon degan joyda uyalib rol ijro etib bera olmaganman. Juda ham qiyin bo'lgan men uchun. Shunga o'sha kadrni juda ham ko'p marotaba qayta-qayta olingan. Aktyorlik mahoratim bo'lmagan, Ilmira Parahmjonova juda ham katta yordam berganlar shunda. O'rgatganlar qanaqa kamera oldida rolni ijro etishga menga yordam berdi. Rahim va Ruxshona xon. Sizlarni yaxshi bilaman. Yolg'iz atib qo'ymaysizlar. Ya, yolg'iz qamaydi, o'zimizni bog'imizga basib olamiz. Ana shunaqa, Elmira opa. Biz sinalgan do'stlarmiz o'sha paytda. Bitta muhabbat sinovlari bo'lmadi. U yerda do'stlar bir-birini sinashdi. Pul haqida hech ham o'ylamasdik. Faqat ijod haqida o'ylardik. To'g'ri. Manda qilib ko'ramiz, una qilib ko'ramiz. Shuning uchun ham muvaffaqiyatli chiqqan. Men oddiy kino mexaniki bolasimanda. Men har xil janrdagi, har xil davlatlarning kinolarini har xil auditoriyada o'zim bevosita rahmatli otamga yordam berib kino qo'yib, u dala bo'lishi mumkin, sanatoriy bo'lishi mumkin, bolalar lageri bo'lishi mumkin. O'sha auditoriyalar bevosita kechirmasini his qilganman har bitta kinodagi epizodlarga. Shu narsa menga singib ketgan. Menda kasb shunaqa shakllangan. Uni nasib qilib mana shu sohada ilk qaldirib albatta hozir qarasam-ki, bir xil joylardan uyalib ketaman. Bir xil joylardan hayratlanaman, bir xil joylardan uyalaman. Yillar davomida inson yoshi ham ulg'aygan sari tajribasi ham oshadi. Agar o'zini ustida ishlasa, izlansa, albatta hozir o'sha filmni olganimda umuman boshqacha olgan bo'lardim deyman. Lekin baribir u film uchun uyalmaymanki, u film birinchi navbatda meni otamni ko'zidan yoshini oqizgan, xursand qilgan. Oyjon, sizlarga o'sha to'y degan tomosha kerak bo'lsa, mayli qilaveringlar. Fotihani mansiz o'tkazdinglarmi? To'yni mansiz o'tkazaveringlar. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Shunaqa qanaqa kino qilinish kerak debchi, men endi bozorni xolisiz xolimisiz o'rganasiz. Bitta yoshlar bilan gaplashganimda, "Qanaqa kinolar yo'q, bunaqa kinolar yo'q, bunaqa kinolar yo'q." degandek, keyin mana shu g'oya miyamda turgandi. Komediyali melodrama meni o'zi eng yaxshi ko'rgan sevimli janrim. Hozir ham filmni ushlab turadigan yuragi, o'ttigi personajlarni, qahramonlarni o'shatdagi kechirmalar. Mana bu filmni yuragi. Mashhurlikni qachon sezgansiz filmdan so'ng? Deyarli premyerasi bo'lgandan keyin mashhurlikni sezishni boshlaganmiz. Chunki Panorama kinoteatrida biz podvalida sahnaning tagida turibmizda, ichkaridagi tomoshabin zal eshitiladi ovoz. Har bitta atsanka, har bitta bo'lgan vaziyatga gur-gur tomoshabin kulganda, Dilshod ikkalamiz ko'zimizdan yosh chiqib ketgan hammamiz o'sha yerda turib. Men Fatxulla akamni quchoqlab olganman-da, Xudo rahmat qilsin Fatxulla akamga aytdimki, "Men xuddi o'zim gapiryapman-ma, men dublyajga bormagan edim-ku", deyapman. "Xuddi o'zimning ovozimdek ketyapti-da". Fatxulla akam shunaqa his qilib ovoz berganlarki, haqiqatda o'shanda. Chunki u payt o'zingizga o'zingiz ovoz berdi. Yo'q, qalman dublyajda ishlamaganman. Tajribam yo'q edi dublyajda. Romantika qo'shib berdi yoki she'r o'qigan joylarida, boshqa joylarda romantika berish hissiyotlar. "Men seni sevaman. Ko'kka intilib, cho'qqiga osilib turgan qoyaday. Men seni sevaman. O'zidan cho'chib, o'ziga berkinib yurgan soyaday. Men seni sevaman. Oh, bundan ortiq ishqni talab qilmagin gulim. Bundan ortiq ishni etolmam tortiq. Bundan ortiq sevgi bo'ladi o'lim." Umr yo'ldoshim hozirgacha aytadi, "Sizni shu kinoyiz chiqqan paytda deydi, bizim mahallamizda o'chirit-o'chirit bo'lib, kaseta deydi, 2 haftada bizga o'chirit kelgan deydi. 2 haftada yetib kelgan shu video kasetasi ko'rganmiz deydi. Film shunaqa darajada ommalashdi haqiqatan." Partneringiz mana shunday xotiralar bilan eslaydi.
Birinchi o'zimni kino tayyor bo'lgandan keyin bu juda ham odam o'zini ko'rganda o'shanda video kassetalar bo'lgan. Ustida surati bilan o'shanda Samandar bilan mana suratim bo'lgan. Ko'rganimdan lol qolganman. Shunchalik xursand bo'lganman, ishonmaganman. Keyin tayyor kinoni ko'rganman. Xursand bo'ldim, ko'zimga yosh keldi. Qanaqadir juda ham hayajonli bo'lganman. Agar o'zingizni ochetdan ko'rsangiz, keyinchalik mana gazetalar ham chiqqan, kalendar, daftarlar ham chiqqan. Sen hayotim, borligimsan dunyoda. Baxtim, sevgim sen o'zingsan, ketmagil mendan. Shu kinoimiz panoramada qo'yilishi boshlaganda, panoramaga kelgan muxlislarni ko'rganda, yonimga kelib savol berganda, men bilan birga rasmga tushganda, o'shanda tushunganman, kino ko'pchilikka yoqqanini. Kino chiqqandan keyin transportda yurish, institutga kelib ketish, teatrga kelib ketish juda ham qiyinroq bo'lgan. Metroda yurish, rostini aytsam, juda ham qiyin bo'lgan, chunki juda ko'p to'xtatishardi. Mana bundan albatta men juda ham xursand bo'lganman, lekin tortinganman. Noqulayroq bo'lgan menga. Darsakingiz bilan uchrashsak degandim. Uchrashsak? Xo'sh, rozimisiz? Juda bo'lmasa uyingizgacha kuzatib qo'yay. Yo'q, mumkin emas. Xayr. Xayr, to'ppa to'g'ri qiladi. Yo'q degani ham javob. Inglizchasiga bu no bo'ladi. Yura qol. Bir gap aytaymi? Ha. Bitta xizmatda bo'lganimizda men deydi, men shu Muhabbat sinovlari filmini ko'rganimda onasi endi homilador paytida o'g'il tug'ilgandan keyin ismini Bobur qo'yamiz deganmiz. Aynan qahramonimiz ismlari Bobur bo'lgan, qiz bola bo'lsa Ruxshona qo'yamiz deb niyat qilganlar ham bo'lgan. Shu narsani e'lon qilib aytishgan menga, men qizimizni shu kinodan keyin Ruxshona qo'yganmiz, kimdir shu kinodan keyin Bobur qo'yganmiz. Lekin men kinoda Ruxshona edim, hech kim bu narsani gapirmadi. Endi baribir qahramonlar qahramon-da. Oradan shuncha yil o'tsa-da, endi tushunarli, Samandar akaga juda ko'p bu borada savol berishadi ushbu film bilan bog'liq. Lekin Lobar ko'rmagan taqdirda ham, hozir ham unga eslatishadi, kelgan e'tiborimizni monitorga qaratsak. Hozir ham tanishadi ko'chalarda, maskalarda ham yonimga kelib so'rashadi, maskalarimni yechib, savollarga javob berib xursand bo'laman. Nimaga hozirgi paytda filmlarga tushmayapsiz? Aytib beraman. Hozir qayerda ishlashimni. U filmdan keyin Hayot Mamot filmiga taklif qilishuvdi. Rejissyori Yo'lchi Ortiqov. O'sha filmda ham suratga tushganman. Jangari mavzusida olingan. O'sha filmdan keyin men boshqa filmlarda, kliplarda tushishga xohlamaganman. Men tushunganmanki, bu meni ichimdagi men his qiladigan narsa emas. To'g'ri, lekin bitta narsa, ko'p tomoshabinlarimiz, yoshlarimiz o'ylaydiki, oson, aktyorlik oson deb o'ylaydi. Lekin buni aktyor o'zi his qilib tan olgani bu mardlikda. Lobarda tortinchoqligi bordi. O'zi rassomlarda bo'ladi bu narsa. Lobar aytgandi, Elmira opa, men baba bu ish qila olmasam kerak. Lekin hamma ham, misol uchun, mashhurlik kelgan paytda, yo'q, aslida bu mening soham emas ekan deb qaror qabul qila olmaydi. To'g'rimi? Qaror bilasiz, kechish juda qiyin. To'g'ri. Voz kechish juda qiyin, ayniqsa mashhurlikdan. Keyin-keyin mazasini bilgandan keyin kechish juda ham qiyin bu narsani. PR-ga qiziqib ketib qoladi-da, bu xato. Lekin Lobar vaqtida anglab yetganligi men xursand bo'ldim. Chunki men o'zini o'zbek filmida ko'rganimda, nimaga o'ynamayapsan, balki o'ynarsan, men ikkinchi rejissyor bo'lib ishlagan paytimda qaraymisan desam, meni ishim o'zi yaxshi, o'zim ishim yaxshi ko'raman degani. Filmda katta kartinkalar ko'rsatiladi, chizilgan eskizlar. Bu Lobarni o'zini chizgan ishlari va uni, misol uchun, o'sha rassom bo'lib o'ynagani yanada o'ziga yaqin qilib berganda Rustam aka unda haligi bo'lmas, yolg'on bo'lmasligi uchun begona bo'lmagan mavzu. Men Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida tug'ilganman. Oyim aytishlari bo'yicha 1 yosh 2 yoshdan boshlab devorlarda chizish boshlaganman. Pollarda, qog'oz bersa qog'ozlarda chizishga qiziqishim juda ham katta bo'lgan va ota-onam qo'llab-quvvatlashgan meni. Oyim tarix bo'yicha o'qituvchi bo'lganlar, institutda dars berganlar. Adam bor operator, lyotchik bo'lganlar. Hozir Adam hayotmaslar, 4 qizmiz oilada, 2 katta opam va singlim bor. Bitta opam kosmetolog, bitta opam stewardessa bo'lganlar, singlim uy bekasi. Oxirgi marotaba qachon uchrashdingiz? O'sha Muhabbat sinovlaridan keyin ko'rmadim. 20 yil. Shunaqa. Lekin hozir ko'rdim, xursand bo'lib turibman, lekin o'zgarmagan. Deyarli o'zgarmaganimizni eslab. Efir lavha boshqa, lekin jonli uchrashuv boshqa. Keling, shu o'rinda Lobar Polvonovani studiyamizga taklif etsak. Aldami. Aldami. Вы что, серьезно, что ли? А? Ассаламу алейкум. Скелет, скелет.
Siz esa sevimli ishingiz bilan bandsiz. Bu mani ijodxonam. Bu yerda men eskizlarim ustida ish olib boraman. Kostyumlarning bezaklari bo'lsa, ham shu xonada qilinadi, bosh kiyimlar tikiladi. Kostyumlarni tayyorlash jarayonida har bitta elementini o'ylab chiqaman. Material qanaqa bo'ladi, qanaqa poyiz bo'ladi, chizib, tayyorlab, bichuvchilarimizga tushuntirib, har bitta repetitsiyada qarab, juda ham hayajonda bo'laman. To'shu spektakl topshirilib oxirgacha shu sahnaga olib chiqqanimizcha. Mana bu bosh kiyim Faust operasi uchun yaratilgan. Mana bu bosh rolni ijro etgan Faustning o'zini bosh kiyimi. Bo'sh vaqtimda uyda, teatrda shunaqa kartinalar chizaman. Moy bo'yoqda ko'proq portret hamda animatorlar uchun bosh kiyimlar qilaman. Shunaqa oyoq kiyimlarni juda ham yoqtiraman. Ijod jarayonida ko'proq musiqa bilan bog'liq, chunki musiqa menga ilhom beradi, yaxshi kayfiyat beradi. Hozir ham misol uchun yaqinlaringiz, do'stlaringiz aytishadimi, o'sha payt nega yo'q degansan, nega davom ettirmagansan deb. Ha, so'rashadi. Tushuntiraman hammasiga, professiyam boshqa ekanligini. Lobar, sizga qiyin bo'lmaganmi biz bilan o'sha paytlarda ishlash? Endi baribir ham hozir endi so'roq. Shuncha yil o'tgan. O'sha paytda so'rmadim. Qanchalik biz bilan birga ishlash sizga oson yoki qiyin bo'lgan? Umuman biz haqimizda yaxshi fikrlar qolganmi sizda? Maqtash kerak sizni. Men haqida fikrim juda ham yaxshi. O'sha vaqt ishlash men uchun qiyin bo'lgan va qiziqarli bo'lgan, chunki undan oldin kinoda tushmaganman. Sizlardan tanishganimdan o'shanda xursandman. Sog' bo'ling. Hammaga rahmat demoqchiman. Mani bir Murod degan do'stim bor. Shu film chiqqandan keyin qiz tug'ildi, Ruxshona qo'ygan. Hozir shu Ruxshona haqiqatan ham dizayner havas shu darajada kuchli bo'lganki, qizni o'zini ham g'aliga ichki nimasi shu dizaynerlikka tortib ketgan. Obrazlari juda ham yaxshi tomonlama ko'p o'rnak bo'la oldi ko'p yoshlarga. Ancha payt sizni Ruxshona deb chaqirib yurishganmi filmdan so'ng? Ha, Ruxshona ham hozirgacha ham Ruxshona deyishadi. Magazinlarda ham tanib qolsa Ruxshona deb chaqirishadi. Hamda ko'p yonimga kelib aytishgan, shu qizimizni ismini Ruxshona deb qo'yganmiz. Xursand bo'laman shunaqa eshitsam. Lobarri Muhabbat sinovlari filmidan keyin to'g'risini aytaman, juda ko'p o'zbek yigitlari sevib qolgan. Bu gapni menga ko'pchilik aytishardi. Men buni haqiqatan ham bilardim, chunki ularning ichida mamuzi ham bor. Men ham bor edim. Xullas, to'g'risini tan olib aytishimiz kerak. Odobi birinchi o'rinda bizani haqiqatan ham o'ziga jalb etardi. Odobi, tarbiyasi, samimiyligi yuzlari. Lekin tarbiyali qiz edi haqiqatan. 10 ta gapirsanglar bitta javob berardi. Lekin jahlini chiqarsanglar bitta achchiq gap gapirib yurardi, umuman og'zini ham ochmasdi. Jahlini chiqqan ko'rmaganmiz hech. Ko'rgansizlar, bir jahlini chiqarganmi? Men bilaman. Asabini buzgan sizlar insta ayniqsa massovkaning ichida rossi qiliq qilardilar insilar. To'g'rimi lobar? Shunaqa bo'lganmidi lobar? Keling yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. Teatrga 2006-yil kelganman, may oyida. 15 yil bo'ldi. Bu teatrda ishlashni juda ham orzu qilganman. Institutni bitirganimdan so'ng shu teatr yonidan o'tavurganman. Ishga qabul qilinganimdan keyin otpusk bo'lsa ham har kuni kelib, butun ishtiyoqim bilan shu yerda chizib, keyinchalik shu spektakl ustida ishlashni boshlaganman. Alisher Navoiy teatri kelishimdan oldin praktikaga Milliy teatrga borganman. Bu yerda ustozim Baxtiyor To'rayev bor. Ular bilan eng birinchi spektaklim o'sha yerda qilganman. O'tgan zamon hangomalari. Alisher Navoiy teatrida eng birinchi spektaklim opera Tohir Zuhra bo'lgan.
Obid aka Asomov ustozim bo'lganlar. Har bir ishlarimda ularga olib borib, har doim maslahat olganman. Didor studiyasiga ham taklif qilishgan Bahodir Tursunovich taklif qilganlar. U yerda ham ikkita spektakl uchun libos yaratganman. Birinchisi Qaysar qizni qo'yilishi va ikkinchi spektakl Mamasha Kurash va uning bolalari. Eskizlarim bilan bayramlarda ham qatnashib kelganman. Sharq taronalari, yubileylarda ham liboslarim bilan qatnashib kelganman har yili. Haliyam shusam. Mana siz teatrdasiz, ya'ni baribir san'at ichidasiz va bevosita aktyorlar bilan yonma-yon ishlaysiz. Misol uchun hech xayolingizdan o'tmaganmi, shu obraz aslida meniki bo'lishi mumkin edi degan fikr bo'lmagan? Yo'q. Yo'q. O'sha undagi obrazda, o'sha kostyumda, bosh kiyimda ko'raman. O'shani chiqarib tikib berishga harakat qilaman. Ko'raman uni obrazini. O'sha rolda sahnada to'liq ko'rsatib berish uchun o'sha kostyum bilan uni to'ldirishni. Bitta film ssenariysini bersangiz, misol uchun Lobarga demak, xo'sh, mana o'qitdingizmi? Ha. Xo'sh, nima deysiz, mana shu qirolicha, mana shu geroyinga to'g'risida nima deysiz? Mana shu mamlaka shapkada bo'lish kerak, mamlaka kiyimda bo'lish kerak deb kiyimlarini gapirib berar ekan. Mana bu joyda mamlaka libosda bo'lish kerak. Chunki bu kiyim bilan gapiradi. Deb yashasam dunyoda sen deb parvoz etsam bu fazoda sevganimni bilmasam jonimda qilay. Darvoqa Sitora guruh ham ilk bor aynan ushbu film orqali katta ekranlarga chiqqan, to'g'rimi? Hattoki titrda yozilgan Sitora guruhi. U paytda ekranda bir qiltiriq yigit ularni e'lon qilganini esla olasizmi? Sitora afsonaviy Sitora guruhi edi. Bitta qiltiriq yigit e'lon. Roshan edi o'sha. O'sha Roshan edi. Lekin negadir hech kim uni eslamayapti. Mayli chiqsin yo'q ikkinchi darajada. Estrada yulduzlari afsonaviy Sitora guruhi. Marhamat. Sitoraning kinodagi ishtiroki meni o'zim ijodimga zo'r ta'sir qilgan. Bilasizmi nimaga? Voy, shunaqa yoqdi hali ashular, soundlar, ashular. Film oxirgacha olib bo'linguncha hali ashular yoqqanligidan kim yozdi buni dedik. Mana shunaqa Pavel Uporov. Pavel Uporovga borib, men ham shunaqa ashular qilishni xohlayman. Shunaqa tempoboy bir ashular yozib bergan u bu deb qalbimning bori, ko'ngling ozori, sen o'zing degan ashular paydo bo'lgan. Hali Sitoraning ashulasidan ilhomlanibdi. Hozir ham izlanishdan to'xtamagansiz. Jumladan xorijiy tillarni o'rganishga kirishgansiz. O'rganganmiz. Va qiziqishlaringiz haqida bizga quyidagilarni aytib berdingiz. Kelingan e'tiborimiz monitorga qaratsak. Qiziqishim ingliz tilini ozgina bilaman. Pianino chalishga juda ham qiziqaman. Teatrga endi birinchi kelganimda repetitorlikka, shu yerdagi konsertmeysterlarga qatnashganman. O'ylaymanki, oxirgacha yetkazaman shu ishimni. Uyda men juda ham pishiriq qilishni, ovqat qilishni juda ham yaxshi ko'raman. Retsept kitobim bor. Shu kitobimga hamma retseptlarni yig'ib boraman. Har xil taomlarni eksperiment qilib pishirishga, pishiriqlarni ham. O'sha paytda ham yaxshi ko'rardim. Qancha retsept bo'ldi endi? Juda ko'p, bitta katta daftar qalin. 500 ta bormi? Bor. Endi eng shohona taomingiz qanday? Hammasi необычныйlari ko'p. Tovuq go'shtidan ko'p narsa, har xil narsa tayyorlayman. Juda ko'p retseptlar bor, o'sha taomlar ko'proq yoqadi. Qarang, siz ovoz tembriga e'tibor beryapsizmi, Rustam akam? Ovozlashtirishda ham, dublyajda ham o'zini ovozining tembriga yaqinroq bo'lgan ovozlarni tanlaganlar-da. Laziz opam Azizoda ovoz berganlar, misol uchun Lobarga. O'zi mandan nima istaysiz? Sizni yuradigan qizim deyishi. Nima? Tompomingiz ketib qolmaganmi ishqib? Bilaman. Bu gap sizga juda ko'p marta aytishgan bo'lishli kerak. Chunki siz boshqalarga o'xshamagansiz. Ha, sizni ham o'xshaydi deb bo'lmaydi. Qay bir soha bo'lmasin, eng asosiysi o'ziga yaqin bo'lgan, zavq oladigan ish bilan shug'ullanish kerak. Xuddi shunday. Shundagina o'zini topadi, to'g'rimi? To'g'ri. Misol uchun mana siz hozir o'z yo'nalishingizda, o'z nomiga ega, yo'nalishiga ega professionalsiz. Va sizni teatr jamoasida ham alohida e'tirof etishadi va qadrlashadi.
Tak şükür. Aktrisa bo'lmagan taqdiringda ham sen yaxshi dizayner, rassom bo'lding. Mesela filmlarda men eshitib turaman, orqa varotdan aytishadi. Shu kostyum masalasi bo'yicha shunga murojaat, unga murojaat. Iste'dod kimga o'tgan endi farzandlardan? Chizish yo'q o'tmagan. Oilada. Nechta qiz, nechta o'g'il? Bitta o'g'lim bor, ko'proq matematikaga, shaxmatga qiziqadi. Ha, o'g'il bola, to'g'ri. Ismi nima? Yusuf. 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 Ko'ryapsizmi? 20 yil o'tganda o'g'li bor va o'g'lining ismi Yusuf ekanligini endi bilyapmiz. Mana. Sizga rahmat. Necha yoshga to'ldilar hozir? 9. 9 yoshga to'ldilar. Chiroylisin qo'ysh. Ha, biz ham turmushga chiqdik. Mana hayotda turmushga chiqdik. Vaqt ochildi Elmirana. Elmira opam bilan biz opamizda bizni haqiqiy deb, bizni onamiz bo'lardi bu kerak bo'lsa, opamiz bo'lib bizga yon bosar. Syomka paytida bizani tarbiyachimiz bo'lganlar-da. Ko'rsatuvimiz YouTube'ga joylangandan so'ng izohlarda aniq bilaman eng ko'p beriladigan savol ijtimoiy tarmoqlarda sahifasi bormi, yo'qmi? Instagram'da bor. Instagram'da borsiz. Ha, u yerda o'zimni kartinalarimni, liboslarimni, chizgan ishlarimni qo'yaman. Demak, ijtimoiy tarmoqda bor ekan, demak, baribir sodiq muxlislarga yaqin. Nasib etsa, balki kinoda emasdir, lekin boshqa ijodiy hamkorliklarda albatta Xudo xolisi hamkorlik qilamiz deb o'ylaymiz. Liboslar bo'yicha hisobda biz kinolarda eslaymiz buni. Inobatga olganmiz, deymiz. Inobatga olganmiz, Xudo xolisi ishlaymiz. Tarixiy kartinalarimiz bor oldinda hozir, tarixiy seriallar mo'ljallanyapti. Ijoddan to'xtamang. Bugun studiyamizga tashrif buyurganligingiz uchun, qolaversa, katta tanaffusdan so'ng ilk bor aynan bizga intervyu berganligingiz uchun katta rahmat. Ko'rgazmada uchrashamiz. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Rahmat sizlarga kattakon. Rahmat. Rahmat, oqshomingiz xayrli bo'lsin.